elektrolitik dissotsiyalanish mavzusi oltmish ikkinchi test o'zbekcha to'plamda ellik sakkizinchi test ruscha to'plamda metal sulfat tuzi eritmasida sulfat ionlarining miqdori erigan tuz miqdoridan nol sakson to'rt molga ko'p hamda nol butun to'qqiz yuz o'n ikki mol metal uch plyus ionlari bor bo'lsa gidrolizlanish darajasini aniqlang alfa sakson foiz ya'ni bu dissotsiyaansh darajasi bizga gidrolizlanish darajasi so'rayapti da, dissotsiyalanish mavzusida dr dissotsiylanishdan keyingi mavzu hisoblanadi shu sababli agar kimda kim bu mavzuni hali o'tmagan bo'lsa bu masalani shunchaki tashlab ketishni maslahat beraman ho'p metal sulfat plyus uch ion berilganidan metal sulfatni bemalol formulasini yozib olishimiz mumkin metal ikki so to'rt uch birinchi bo'lib dissutsialanish tenglamasini yozamiz dissotsiyalaymiz ikkita metal uch plyus uchta sulfat ikki minus dissotsiyalanadi demak dastlab qanchadir x mol olingan noma'lum ya'ni o'sha erigan tuz miqdori bu x mol buni demak hammasi dissotsiyalansa yuz foiz dissotsiyalanardi lekin dissotsiyalanish darajasi sakson foiz ekan bu yerdan chiqadi nol sakkiz ix bu dissotsiyalangani nol sakkiz x agar ikki metal bo'ladigan bo'lsa biru olti ks metal uchu ha ikkiyu to'rt x ikkiyu to'rt x sulfat ioni hosil bo'lish kerak ya'ni 1 dan 2 1 dan 3 bo'lganligi uchun 08 ni 2 ga 3 ga ko'paytirdim endi aytayaptiki sulfat ionlarining miqdori erigan tuz miqdoridan 0.84 molga ko'p sulfat ionlari ikkiyu to'rt ik erigan tuzni x deb oldik tor x bu yerdan biru x ix qoladi bu teng 0.84 sakson to'rtga ekan demak bundan kelib chiqadiki x teng nol olti x nol olti yaritilgan nol olti olingan shundan demak nol oltini ko'paytiradigan bo'lsam 0.8 sakkizga 0.8 x ixni mana bu nol oltiga ko'paytirib hisoblab qo'yaman 0.48 qirq bu mana bu 08 x 0.48 ga sakkizga teng metal esa 0.96 butun to'qson bo'lishi kerak edi bizga aytayapti metal iyoni 0.912 bor 0.912 bor qolgan nol butun nol nima uchun kamaygan nima uchun 0.048i yo'q chunki bu gidrolizga uchragan metal sulfatni gidrolizga uchratsak gidroliz bu suv ta'sirida parchalanish ya'ni gidroliziz degani metal gidroksidi hosil bo'ladi endi metal gidrosulfat qilib yozib o'tirmadim metal gidroksid sulfat qilib yozib o'tirmadim osonroq bo'lishi uchun metall gidrooksidi sulfat kislota qilib ajratib qo'yaman aslida bu yerda kuchli kislota kuchsiz asos bo'lganda gidroksid tuz hosil bo'lishi kerak metall gidroksid sulfat hosil bo'lishi kerak va buni disotsiyalab sulfat va metal gidrooksoy ionlariga ajratib yozishimiz kerak edi lekin mana shunaqa qilib yozsak ham ishlasak bo'ladi masalan ikkita demak metal gidroksidi uchta sulfat hosil bo'ladi oltita suv ishtirok etadi deb yozamiz bu yerda demak cho'kmaga tushgan metal ionlari nol butun nol qirq sakkiz mol nol butun nol qirq sakkiz nol bu mana bu metal

gidrolizlandi 0.6 olti umumiy olingani faiz 100% bu foizda hisoblash uchun gidrolizlanishdi. demak gidrolizlangan molni umumiy molga bo'lib 100% ga ko'paytirsam foizda chiqish kerak gidrolizlanish darajasi bu yerda 4% chiqadi 4% chiqadi lekin afsuski bunaqa variant yo'q bizga gidrolizlanish darajasini so'rayapti lekin bunaqa variant yo'q Xo'p. besh uh, foiz chiqadi qachonki biz dissotsiyalangan molni umumiy mol deb olsak ya'ni nol butun oltini emas mana bu yerdagi nol butun qirq sakkizni umumiy mol deb olsakdagi nol butun yigirma to'rt nol qirq sakkizga bo'lib yuzga ko'paytirsak besh foiz chiqadi lekin bu xato nima uchun xato chunki gidrolizlanish darajasi dissotsiallangan moldan emas umumiy olingan moldan hisoblanadi dissotsiyalanish darajasi ham gidrolizlanish darajasi ham umumiy olingan mol yuz foiz deb gidrolizlangan x yoki dissotsiallangani x shunaqa qilib topiladi yoki gidrolizlanganini dissotsiallangan molini bo'lish kerak umumiy olingan umumiy eritilgan molga shunaqa qilib topiladi demak to'rt foiz degan javobni taklif qilaman bu yerda to'g'ri javob yo'q